o'yin haqida mana shunaqa o'yinlarga tayyor deb bizni oldindan bilgandik, bizga oson bo'lmasligini. Argentina jamoasini endi ko'rganmiz, bilamiz, jahon chempioni. Shu o'yinga tayyorlangandik biz. Men o'ylashimcha xuddi kechadagi durangga mos o'yin bo'ldi deb o'ylayman. Bizani o'zimiz oldindagi kichkina xatolarimiz, vaziyatlarimiz ura olmaganimiz bizga minus bo'ldi deb o'ylayman. Bu kechagiga qaraganda ancha ham ishonchliroq o'ynadingiz, lekin hujumlaringiz ham ko'proq bo'ldi, lekin oxirida aniq zarba berishga nimagadir olmadim, yetmadi, lekin o'zi bilmadim nimani. Shu oxirida xotirjamlik, xotirjamlik, xladnokrov yetishmadi bizga. Bunaqa saviyadagi jamoalar bilan ozgina hayajon bo'ladi, shuni hisobiga deb o'ylaymanmi? Agar yana bitta o'ynaganimizda yutardik deb o'ylayman. Xo'p, sizlarga rahmat kelganingiz. Jahon chempioni qarshi o'yin juda ham men uchun maroqli, juda ham kuchli kamanda. Bular bilan o'ynash uchun men orzuyimda Argentina bilan o'ynash, chunki jahon chempionatiga men birinchi yil xudo xolasa yo'llanma olsa, xudo xolasa eng yosh bo'lib 3 yildan beri harakat qilayotgan shu jahon chempionati. Men orzuyimda shu kamanda bilan o'ynadim. Lekin Argentina rostdan ham jahon chempionati arz ekan. Juda kuchli, stabil kamanda ekan. Menga yoqdi. Xursand bo'ldim kelganiga. Juda ham xursand bo'ldim Argentina bilan o'ynash. Durangga mos o'yin bo'ldi, lekin chunki bularda biz momentlarimizga ozgina sovuqqonlik yetishmadi o'ylayman, chunki biz shoshildik ko'p momentlarimiz. Oldinga chiqishga shoshildik. Agressivni o'ynadik, pressing qildik, lekin oxiriga kelgan kuchimiz yetmay qoldi o'ylayman. Charchadik o'ylayman ozgina. O'zingizlarga birinchi o'yin bilan ikkinchi o'rtasida farq sezildimi o'zingizlar o'yinida? Ha, chunki birinchi o'yin ozgina hayajon bo'ldi, rostini aytsa juda ham, chunki Argentina bu komanda ozgina hayajon bo'ldi. Ikkinchi o'yinda xudoga shukr to'p bilan ishladik, harakat qildik Argentinani. Argentina agar normal raqib bo'lishga harakat qildik biz ham. Qo'limizdan kelgancha. Rahmat sizlarga. Nodir aka, jahon chempionatiga qarshi o'yin haqida nima deya olasiz? Birinchi o'yin bilan ikkinchisini o'rtasida. Baribir birinchi kunni bolalarda hayajon sezildi. Bu ancha ishonchliroq harakat qilishdi. Faqatgina oxirida aniq zarbalar berishga sal ishonchimni nimadir yetishmadi shekilli. Yo'q, o'sha oxirgi pallada ozgina mahoratimiz yetishmaganligi bilinyapti. Men o'ylaymanki, kechagi o'yindan ko'ra bugungi o'yinda biz yanada kechagiga nisbatan yaxshiroq o'ynadik. Men aytmoqchi emasman, Argentina jamoasi, terma jamoasi sust o'ynadi deb. Ular kechagiga nisbatan bugun ko'proq ter to'kdi. Demakki, biz harakat qildik, kapton nazorat qilgani, to'rtta o'yinchimizga kecha jarohat olganiga qaramasdan, bugun qolgan o'yinchilarimizni o'zini yaxshi tomondan ko'rsatdi. Shunisidan juda xursandmiz. Demakki, har bitta o'yinchimizga, qaysidir o'yinchimizga, misol uchun Rahmatov eng asosiy o'yinchilarimizdan biri, lekin uni o'rni bilinmadi. Demak, biz yaxshi to'g'ri tarafga keta olmaymiz deb o'ylayman. Hayajonlandingiz? Bola siz kutgan o'yinda mashg'ul ishdimi? Albatta, albatta. Men o'ylaymanki, butun O'zbekiston ko'rdi, butun muxlislar ko'rdi. Men o'ylaymanki, yoqdi ham deb o'ylaymiz. Har doim aytishadi Rustam Umarov, Rustam Umarov kelajagi yo'q, kelajagi yo'q. Lekin menimcha o'ylaymanki, bugun u mavzuni yopamiz va bizda ham yana darvozabonlar o'sib chiqayotganiga amin bo'lamiz. Terma jamoaning keyingi raqibi kim bo'ladi? Afrika chempioni bilan o'ynadik, jahon chempioni bilan o'ynadik. Sekin-sekin rivojlanamiz. Albatta, albatta. Bugun Argentina jamoasi kechagiga nisbatan yanada kuchliroq tushishini bilardik. O'shaning uchun Abbos qo'ydik, nimaki Abbos orqali o'ynashga harakat qildik, o'yinni tempini buzishga harakat qildik va u narsani bular kutmadi. O'ylaymanki, hamma ko'rdi buni, ustidan to'g'ri qaror kelganini. Ikkita uchrashuv ortda qoldi, nima deb o'ylaysiz? Komandamiz. Yo'q, unaqa deb o'ylamayman, yigitlar. Bizga bu juda katta tajriba bo'ldi. Yigitlarimiz uchun, biz uchun, ayniqsa murabbiylar uchun qatta ishlashimizni bilamiz. Nima kamchiliklarimiz ustida ishlashni bilamiz va o'sha narsa, ya'ni bizda oldida yakunlovchi pallada ozgina narsa yetmayapti. Demak, o'shaning ustida ko'proq ishlaymiz. O'ylaymanki, ikkita o'yinda jahon chempionlariga qarshi yaxshi himoya qildik. Bundan ham yaxshi himoya qilishga harakat qilamiz va o'sha kamchiliklarni bartaraf etishga harakat qilamiz. Jahon chempionatida chempion bo'lgan komanda bilan turish ozgina hayajonli bo'ladi. O'zbekiston uchun jonni berishga nu qo'ldan kelgancha turdim deb o'ylayman.
kechagi o'yin ko'rgandingiz, bu yerdan bugun ko'rdingiz. Ha, ko'rdim. Kechaydan ko'ra bugun momentimiz ko'proq bo'ldi. Yutadigan o'yinimiz edi. Nu, omad azgina yuzga o'girdi. Yutib qo'ydik endi. Azgina bizdan kichikroq edi. Yo, shunga qarshi bola yaxshi o'ynadi.